Bek vlog stüdyoya geldik. Bana Bek var. Adidas. Bu yaxşı model bu. Güdəm yaxşı model. Ha. Acaba 900 olur. Bu 2 il oldum şu trenddeydi şu marka, imine şu marka. Bundan dünyada 500 dana var. Yox. 900 olur. Bekdi mana xonası eksklüziv çıxan Svetyondramız. Nə məgə aynan gitara, qızıqış bom gitara gəl. Çünki müzik ya şu sənətə qızıqam hər ki. O şəngə gitara varam çaldıram, piyanolaram çaldıram, o şəngə gitara. Cüdə zər insanlar ikən mənə cüdə yoxdur. Mamam da yox. Mamam da çalır. Boshqa yurtdoshlarimizga qanday maslahat bergandik bo'lardingiz mana shunday tarixiy obidalarni kelib ko'rishlari, bilishlari kerakmi yoki bunchalik shart emasmi? Endi qanday shart emas? Hammada xudoga shukr bilamiz o'zimiz chet davlat Amerikada yashayman. Xullas dostlar, mən Samarqanddaman, Jomboyda Bek Vlog stüdyoya gəldik. Mana Bek, yaxşısınız? Salam dostlar, salam aleykum. Bax, hamas pastava biz uje kirib, mehmon bo'lib, o'tirib qaytib chiqdim, chunki uyni ko'rsatish bu kimlargadir qiziq. Mən nima desam, ko'rgan narsani ham sizlarga ko'rsatmoqchiman. Qani bir mehmon qilsangiz, ko'rsatsangiz, bitta menga emas, endi bollarga ham. Salam dostlar, mana Rustam Rahmanov uyimizga kelibdi. Ha, biz bu mashinada keldik, uje mashinani qo'yib, mehmonchilik qilishni bitirdik. Ha, Bek Vlogs mana shu uyda yashaydi. Mana juda ham yoqdi, shinam, stil juda yaxshi qurilgan, rang hammasi zo'y. Birinchi endi sizning xonangiz. Aha. Qiziqroq. To'g'ri da. Aha. Qayerda video qilasiz, qayerda o'tirasiz, ijod qilasiz, o'shalar qiziq. Lekin mana birinchi marta kirishim. Kiring, kiring. Ha, birinchi marta kirganim. Harakatlar reaksiya. Bunday krossovka yig'ish kerak. Da, krossovka haqida bir gapirib o'tsangiz. Bu Yeezy Boost bormi? Yeezy Boost Amerikada bor. Amerikada bor. Xo'sh. Bu просто сумкага мага ручной сумка барки ошанга сыққанни алып келдим ойим қоймади кўбини алып кетишга чунки ҳар битта сумкага 170 доллардан төлейди-да ҳа бу ёқда ҳа ҳар битта сумка ўшанча қисқа қилиб озгина асни алып келдим бўлди кўрсатинг нима қанақа кроссовкалар кияс бу Adidas жуда чанг бўлиб кетди Ўзбекистон чанги билан олмай свет бўлми бу ерда ҳа ҳа мана бу ёқ ҳа Торсаса Ўзбекистон чанги менга ёқмади, чунки ҳар битта кроссовкам чанг йиртилиб шундай қолиб кетди. Янги бу Adidas equipment деилади, янги чиққани. Нечи пул туради? Бу 120 доллар. 120 доллар. Аҳа. Икинчисини? А бу бу ҳам Adidas. Yeezy Boost-га ўхшайдиган бу? Boost-га ўхшайди, шунақа бу ҳам чанг бўлиб кетди, кўрганингиз. Янги ҳавасли, яп янги турган. Аҳа. Бу ерга келиб шунақа бу ҳам Adidas, бу ҳам 90 доллар. 90 доллар? 90 100 доллар, а. Kimana bu var bu? LeBron James basketbol istif krossovkasi, basketbol juda. Nike mi bu? Bu Nike ha. Aha. LeBron James ga mana bu emblemasi ham, bu ham 190 dollar bu. Narxi aytish shart emas, tur ha. Yo'q, aytingda bor. Endi ba kimdir solishtiradi. Yo'q, kimdir solishtiradi da bu yerdagi narxi bilan. Ha, bu ham LeBron James basketbol istiki emblemasi ham ko'rtirganingizdek. Bu qanaqa nimasi, brendi? Nike bu. Bu yam Nike. Qara. Kiygandan beri buni kiymadim, qarang, top-toz turibdi. Chunki Amerikada mana shunaqa turadi-da, ko'chada lekin bir pasti 6 oy kiyganman mana. Mana shuni. Ha. Qo'lda undaqsa chang yo'q. Hali kiymaganman o'shaning uchun-da. Keyin bu var. Adidas. Bu yaxshi model bu, juda ham yaxshi model. Ha. Adidas 900 dollar. Bu 2 yil oldim shu trenddeydi shu marka, imine shu marka. Bundan dunyoda 500 dona bor.
Yok. $900 bu. Ha. Ha, bunu $900 olgansız. Ha. Aha. $900 ve adi ve ki futbol küçük Amerika Özbekistan'da çok futbol oynuyordu ki. Aha. Futbol oynasın çok ama adi bu çiğ yoksa lan bu skate de yoksa. Aha. Adidas bir yam. Bir yam Adidas. Bir yam Adidas ha. Kim bege? Nike var. Ana var. Çango kesti. Aha. Ne yazık ki. O kaçça? Bu 250 kimmiş naka. Uzun customize kaldırdım ama bunaka yok da. Ay ya saç kere. Renkler de öz koyun. Şey, bu oldu. Töfleyi tutuyla geçişke. Bana ne kona? Bekti bana konası. Ekskluziv çıkan sveti yondurağımız. Ne ama aynen gitara. Kızıkış bom gitara. Çünkü ya müzik ya şu sanatka kızgaman ki. Uşanga gitara varam çaltıram ama piyanolarım çaltıram ama uşan için gitara koyulgen. Koyulturgenizde. Yakşı. Bu mekmanlar kese yani dostlar gibi durak şehirde yatadı. Bizim yataman ha. Hı hı. Kim ben bir de videolar montaj kılamam. Bir de icat kıladigan joy. Ha. Oturup icat kılas. Tushunarli. Şu. Yakşı. Juda yakşı. Kepkalar haqida gapiraman. Ko'zim tushib qoldi kepkaga. Kepkalar bor tepada. TMT bu Mayweather dedik. Nimasi? Nima u yerda Mayweather dedik ana? Mayweather dedik. Chunki tabla ha Z deb o'qiladi-ku. The money team ya'ni pulni team gruppasi deganidan. Shu the money team. Money team. Mana bu yerda har xil pullarda logosi ko'rgan dollar, yevro Yuan imanı. Yuan mı ki yana anakadır. Yok. Karoçu harkıl bana yana kepkalar. Beats. Yok anlarsla. Şunarlı. Zür. Ne diyeyim ben. Amerikan, Amerika'daki Özbek bolanı bana stili, kiyiniş stili ve yaşayış stili. Özbekistan'da bu Özbek olan. Çünkü cüde kullar etti Özbekistan'da bu saç bilen bu kiyin bilen yuramıyorsan dedi de. Dostlar bana yürütme ilk aydan beri. Saç, kiyin hakkında Adel'in intervju böyle de intervjuda oturup hamasını gaplaşalımız. Öyle mi ama arsan kursatı beri oldum. Back Vlogs'da yaşayış stili, tarzı ve uyu. Özgene böse yani. Kompüter hakkında gaplayın. Nemage Apple? Nemu çün Windows mas Apple? Çünkü birinci onda bu Air ha? Bu Air. Air. Aha. O'xshash tarafına qarayla juda ham o'xshaydi. Bu Windows, maniki Mi. A bu Apple. Qarang, chotki o'xshaydi, bir xil. Keyin yangi Apple chiqdi, Apple Pro chiqdi. Bir xil rangi ham bir xil. Pro ga bir xil, ha. Faqat uni mana bu yerda sensorli nimalari bu. Shunaqa Apple birinchi onda o'ylashim bo'yicha o'shaning uchun Apple odamman. Ha, ishlashchi, nimasi hammasi yaxshi. Tushunarli. Nima uchun qizdirasizmi deb odamlar komment yozmasa, bu Supreme kompaniyaniki. Bunaqa. Supreme ko'pchilik tushunadi, ko'pchilik tushunmaydi. Qanaqa kompaniya, nima deya olasiz bu brend haqida? Bu brend pachti birinchilardan bo'lib turib, toza yana qimmat narxi bo'yicha. O'zi kollaboratsiya qilyapti-da mana. Kollaboratsiya Louis Vuitton bilan. Louis Vuitton bilan, Nike bilan. Nike bilan qilgan atort. Nima uchun qimmat buni kiyimlari? Chunki bu limited chiqadi. Ya'ni bitta futbolka chiqsa, dunyo bo'yicha 500 dona chiqadi, boshqa umuma topolmaysiz. Endi nenasi yashaydi, fake bo'ladi. Fake-larni topolasiz, endi fake-ligi bilinadi-da o'shaning uchun limited chiqaradi. Ha, shuncha qimmat. Har oy har xil chiqaradi, keyin o'tgan oy chiqqani yana g'o chiqmaydi-da. O'shaning yangi stilda chiqaradi. Do'stlar, Registon. Assalomu alaykum. Sizni birin tanishtirayim auditoriya bilan. Alaykum assalom. Oybekni otalari. O'z tanishtirib o'tiring. Men Oybekni adalari bo'laman. Mehmon mani Rustamni kutib oldik. Mazzaqilib birga aylanyapmiz. Ko'rishganimdan Rustam bilan tanishganimdan xursandman. Rahmat aka, mana xursandman. Hammasiga rahmat deymiz. Nima deymiz? Juda zo'r insonlar ekan, menga juda yoqdi. Boshqa yurtdoshlarimizga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Mana shunday tarixiy obidalarni kelib ko'rishlari, bilishlari kerakmi yoki unchalik shart emasmi? Yo'q, qanday shart emas. Hammada xudoga shukr bilamiz, o'zimiz chet davlat Amerikada yashayman. Men O'zbekistonga intervyuda hammada qiziqish bor,
qaysidir vaqti yo'q, qaysidir iloji yo'q, ishqib O'zbekistonga intilib borish, biz o'zimizni O'zbekiston yurtini borib ko'rishga qiziqamiz. Borganman deb biz xursandchilik bilan aytib beradilar, ko'zimizdan yosh chiqib ketadi O'zbekiston haqida. Ba'zi shunaqalar borki, shunaqa bir chet davlat odamlari borki, bizdan yaxshiroq gapirib beradi, biz bilmaganlar ulardan eshitib qolamiz. Ta'sirlanib ketaman. Amir Temur bobomiz to'g'rida, Bobur Ulug'bek bobolarimiz to'g'risida bizga gapirib beradi. Shular rostmi deydi? Darsi bir endi uyatib bu gaplar uyalib gapiraman. Darsi ha rost deb qo'yamiz. Aslida o'zim to'shdim, anig'ini bilmayman. Ha rost deb qo'yaman. Bir ta'sirlanib ketaman, o'zimiz Amerikada yashaymiz. Yo'q, hamma Angliya, Amerika umuman chet davlatdan juda O'zbekistonga qiziqish boraman degan odamlar anulari ko'p. Bundan chiqdi demak, mana biz o'zimiz balki ota-onalarimizdan shu haqida ko'p ma'lumot olmaganmiz, lekin biz farzandlarimizga ko'proq shu o'zimiz tariximiz haqida maktab darsliklaridan tashqari o'zimiz uyda ma'lumot berishimiz kerak. Kerak, shuni bilgan holda, menim tushunga bilgan holda men o'g'lim bilan kelganman. O'g'limni mana o'g'otlari bilan birgalikda shu ko'zi bilan ko'rsin, bilsin degan o'zim yoshligimda balki men adalarim yetaklab olib kelmagandir, ya'ni balki o'zining qiziqchi bo'lmagandir. Farzandlarimiz Xorazm qolmadi, Buxoro Xudo xolosa vodiylarga o'tamiz. Ko'rishimcha o'g'illaringiz ham bekorga aylanishmayapti. Hozir ular nimadirlarini tasvirga olib, YouTube'ga mana shuni yuklashadi. Shuning uchun o'g'illarim ham o'rtoqlar bilan birgalikda ko'zi bilan ko'rib, bilganimizcha o'zimiz bilganimcha gapiraman, bo'lmasam aytib beraman. Bular so'rab anig'ini bilib, o'zlari bilib ko'ryapti, katta bo'ladi, shunaqa bilib. Umuman O'zbekiston vatanimiz haqida Amerikada yashasa ham, bittasi Peter deyshaydi, shu ma'lumotga ega bo'lsin degan holda mana kechasi kunduz demay kechagi kunduz aylantirib mana birgalikda yuribmiz. Ma'qul Mahir? Juda ham ma'qul. Keling, hozir so'rasak, mana shu kunlar davomida kelganingizdan beri qanday tarixiy ma'lumotlarga ega bo'ldingiz? Tarixiy ma'lumotlar juda ham ko'p. Mana xudo xohlasa bugun Samarqandga keldik, Registonda endi hamma tarixiy nimalar bo'lib o'tgan, qachon qurilgan, yanada chuqurroq o'rganamiz, bilamiz bular haqida bugun. Xudo xohlasa yana Artemizga bordik, ko'rdik. Juda ham ta'sirlandik. Endi biz Toshkentda Qur'on kitoblarini Toshkentda to'g'ri Qur'on kitoblarini ko'rdik. Nechinchi asrlar hamma Qur'on yozilganlarini Qur'on kitoblarini ko'rdik. Endi O'zbekiston tarixi juda ham boy. Endi qo'limizdan kelguncha o'z chuqurroq o'rganib va mana bizni ko'rib turayotgan vatandoshlarimizga shularni yetkazish, tushuntirish, bizni ota-bobolarimiz qanaqangi bir mard, qanaqangi bir jahonda o'zini o'rniga ega bo'lgan qana bo'larda avlodlarimiz. Endi biz ham qo'ldan kelguncha mana shunaqangi shunaqangi to'g'ri, bejizga aytmaydi-yu, o'tmishsiz kelajak yo'q. Biz o'zbek xalqining o'tmishi juda ham boy va biz siz va biz kabilar mana shu o'tmishni imkon qadar qo'limizdan kelgancha yurtdoshlarimizga ko'rsatib, yurtimizning go'zal go'shalarini ko'rsatishimiz shart. Shu ota-bobolarimizga munosib farzandlar bo'laylik. Albatta. Ota-bobolarimiz. Rahmat. Rahmat sizlarga. Kuningiz maroqli o'tsin. Qaysi kanalda ko'ramiz sizlarni? Bo'lsin. Bizni endi Muloqot TV kanalimiz bor. Muloqot TV rasmiy kanalimiz, YouTube'da ko'rishingiz mumkin. Shuningdek, Kakan kanalimiz bor, u ham YouTube'da bor. YouTube'da bormi? Bor. Ko'ramiz. Rahmat. Rahmat sizlarga. Endi sizlar bilan bir kollaboratsiya qildik-da. Ustoz Rahmonov Bek Vlogs YouTube'da ko'rsatasiz. Albatta, hozir shuni top. Ha, ko'ringlar. Shuni top olaman, esma chiqmasdan. 100 mingdan ko'proq podpishik ko'rasizlar. Rahmat. Rahmat. Sağ olun. Rahmat. Rustam Rahmon chiqadi? Ha, Rustam Rahmon debsiz, keyin Bek Vlogs ham chiqadi. Rustam Rahmon. Ha. Uchqun, tullakorimi? Muloqot TV. Yana qanaqadir. O videoda bor-ku, ko'ramiz. Biz hozir shunday bir joyga kiramiz. Devorlar hammasi tillo bilan bezalgan. Yo'q. Hamma tomon tillo bilan gapirib. Va. Hamma motiv, hammasi tillodan. Necha kilogramm ketgan bilmayman, tillo bilan bo'lgan. Hammasi. Shuncha tillo qolgan nomlanadi. Dahshat, ha? Devorlar mana tepa qismlari, past qismlari hammasi tillo. Oke, mana bu hamma tillo bilan bezalgan. Yaxshi, hozir mana sizlarga ko'rsataman. Mana. Hamma joy tilloda. Hammalar hammasi tilloda. Juda chiroyli. Endi ham bek video qilyapti, ham man qilyapti. Bu qanaqa bo'ladi bilmadim, lekin o'ylaymanki tushunasizlar, chunki bunaqangi materialni hech qanaqa video blogger
muxlislar mazza qilib boy bermaydi. Xudo xolosa muxlislar mazza qilib ko'rishadi. Mana tarixiy obidalarimizni ko'ryapti. Kelinglar. Kelib qiziqib mana shuni. Yurtdoshlar qancha safarda yuribdi. Ularni ham hammasi ishlariga omad tilaymiz. O'zbekiston vlogger bir-biri bilan qolsa shunaqa urush bo'ladi. Bu videoni men qo'yaman. Bu joyga video qo'yma. Bu joy meniki bo'ladi dedi. Yo, biz qo'yaramiz, farqi yo'q. Mana do'stlar, hozir bizni tariximizni ko'rish uchun chet eldan insonlar kelib ko'rishyapti. And you know all of these are like gold, golden? Yes, I was told. Yeah. So yeah, it's good I can drink them. Yes. Yeah. what do you like about the culture, Uzbek culture? Uzbek culture? Yeah. I find it very rich. Rich? Yeah. Mostly. Just avoid the yeah, Uzbek yeah. culture. Amak nimalar dedi endi? Hozir bu amak aytdi, bu yerda tillaligini bilar ekan va bu o'zbek davlati, ya'ni o'zbek xalqi juda boy xalq dedi va tarixi boymi, o'zi boymi? Tarixi va o'zi ham deyapti. Chunki bu yerda ko'rdi tillalar yuritilgan har bitta, chunki Xorazmda ham bilsangiz tillalik nima? Madrasalar, maqbaralar bor va tarixi ham juda boy va juda eski tarix dedi. Yevropadan kelibdi do'stlar. Yevropadan. Kelgan va bu yerga bugun kelibdi, ya'ni bugun 2-chislo, 2-avgustda kelibdi. Metro juda yoqdi menga va tez edi va ikkita bilet yo'qotibdi. Problema bo'libdi bilet olishda, lekin juda chiroyli va menga yoqdi dedi. Mazah qilgan. Siz tarjima qilganingizga ham 5. Ikrom aka namoz o'qiyapti. Shunaqangi joylarga namoz o'qish nasib qildi. Do'stlar, mana bu maqbaradan chiqib, endi bunisiga kirib ketyapmiz. Bunisining ichida nima bor, hozir sizlarga ko'rsataman. Ulug'bek madrasasi, ha? Ulug'bek tomonidan qurilgan. Mana shunaqangi chiroyli joylar bu O'zbekistonda. Do'stlar, mana Ulug'bekdan chiqdik, endi Sherdor madrasa. Sherdor madrasasi. Madrasasiga o'zi kirib boramiz. Ichkaridan maslahat ko'rsataman. Конечно. Мен Шердор, а? Шердор мадрасасыга кирип келиптиз. Дахшат, а, эшиклери карай. Нече йиллик? Нече йиллик, а, тошлар ам? Ва. Ана, жүрөкле жүрөк. Бир ундан ам жүрөкле. Har bir nimasi o'ziga yarasha atmosferasi bor ekanda. Har bir. Sher madrasasi qaraydi. Sherdor madrasasi. Do'stlar, mana Samarqand shahrida podpishchiklarni ko'rib qoldik. O'zlaringizni tanishtiringlar. Akobir Iskandar, muxlisizda biz. Rahmat. Rashidning muxlislari biz Samarqandni. Rahmat. Nasib bo'lsa bu yangi videolarni kutib qolamiz. Endi qarangda. Rahmat.
Rossiyada bo'lgansiz? Rossiyada. Rossiyada, Rossiya yaxshimi O'zbekistonmi? Aka, O'zbekistonga hech qayer tengimaydi. Aka, bu o'zimizning yurtimizga nima yetibdi? Endi bir novojdorshikka borib qolamiz endi aka. To'g'ri aytasiz. To'g'ri aytasiz. Podpishchiklarga nima deyolasiz? Podpishchiklarga nima deyman aka? Hammalariga ishiga rivoj, kelgusi hayotlarga yaxshi-yaxshi nimalardir qolamiz aka. Ejo gap turishimcha gapi yo'q mana aka. Hech chiqsa yo'q. Shu musofirlarimiz nima niyat bilan borgan bo'lsa aka, yaxshi niyat bilan kelsin aka jon. Rahmat. Shu hammani yorug' yuz bilan uyga qaytib kelishini tilab o'zimiz aka. Rahmat. Rahmat. Siz nima deyolasiz? Men nima deyman? O'zini yurtiga hech nima teng kelmaydi-da. To'g'ri aytasiz. Musofirlikni o'zingiz bilasiz, nima o'zga yurtdan nimalar biladi. Shu o'zga yurtga nima yetdi? Nima bo'ldi? O'zimizni yurtimiz xohlagan paytimizga chiqamiz ko'chaga. Vatanga o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak. Sizlarni ko'rganimdan juda xursandman. Rahmat, mana shunchalik mana olimga kelib. Nima uchun? Biron xizmat bo'lsa, bizlar aka mana Samarqandda aka, bizlar Samarqandlik aka, rahmat. Shu yerdan bizlar aka. Rahmat. Biron xizmat bo'lsa, bizlar shu yerdan aka. Gap yo'q. Qo'y bireman. Gap yo'q. Biron kamchilik bo'lsa, rahmat. Kasslarni ham ko'rib turganman, xursandman. Ko'rib turganman. Sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Rahmat. Xo'p.